2H4. Xo'p, massasi 28 grammda 4 ta vodorod atom bor. Avogadro soni bo'yicha hisoblashimiz kerak ekan. Uni ko'paytirib olaman. 6.02 ko'paygan darajasi 23 ga. 23 ga. Demak, mana shu 7 gram bo'lganda qancha deb hisoblaymiz? 4 da 6.12 darajasi 23 ga ko'paytirsalar, 24.18 darajasi 23 ga chiqadi. 7 ga ko'paytirib 28 ga bo'linglarchi necha kelib chiqar ekan? 6.02 chiqar ekan. 6.02 ko'paygan darajasi 23 kelib chiqadi. Demak, javobimiz A javob bo'ladi. Keyingi savol 35. Butan, buten 2 dan iborat 5.20 gram 28 gram aralashma 10% lik 32 gram brom eritmasi raislantiradi. Masalan, shart bo'yicha aytilyapti. Aralashmadagi butanning massasini hisoblang. Bolalar, buten 2 butan qaysi bir bromli suvni raislantiradi demak? Alken biriktiradi, to'ppa-to'g'ri. Chunki alkan to'yingan uglevodorod. Demak, buten 2 deb olamiz. S4H8 bromni biriktiradigan bo'lsa, to'liq biriktiradi. S4H8 bromdan 2 holatda yoziladi. 32 gram 10% deyapti. Demak, 32 gram 100% bo'lsa, 10% da qancha deb hisoblaydigan bo'lsa, 3.2 gram bo'ladi. Endi bundan alkenni chiqarib olamiz umumiy massadan 5.28 gramdan qolgani alkanga qoladi. Demak, 56 gramidan 160 gram brom biriksa 3.2 gram brom birikkan deyapti. Necha gram buten 2 kirishgan brom bilan deb topamiz. Besh va 6 ni 3 ga ko'paytirib 160 ga chiqdi. 1.12. Bolalar, dastlabki aralashmamiz 5.28 gram edi. Buronikisi buten 2 ekan. 5.28 dan buronikini ni ayrsanglar, qolgani butan S4H10 ga to'g'ri keladi. Ya'ni alkanga to'g'ri keladi. Besh butun 28 dan 1.12 ni ayraysizlar. 4.16. 4.16. Javob bormi? 16. Mana javobimiz D javobga to'g'ri kelar ekan. Keyingi 36. Siklobutan buten aralashmasi 10 litr hajmda yondirish talab etiladigan havo hajmini hisoblaninglar. Bolalar, siklobutan ham buten ham umumiy sinflararo izomer, ya'ni empirik formulasi bir xil. Qanaqa yoziladi? S4H8 holatda yoziladi. Demak, bu yongan. Kim birinchi tenglaymiz? Ko'ramiz bolalar. Karbonat anglit plus suvni hosil qildim. Qani og'zaki tenglab beradigan bormi? Karbonat anglitga ham suvga 4 dan qo'ydim. Kislorodni yoniga necha qo'yay? 6 bilan. Qanday gap chiqdi? 4 ga 2 8, 8 ga 4 qo'shsak 12, 2 ga bo'lsak 6, to'ppa-to'g'ri. Bolalar, endi hajm bo'yicha hisoblaymiz, chunki hajmda berilgan. 22.4 litr sharoitda saqlangan siklobutan ham alken ham bitta formulasi S4H8. Bundan 6 ko'paytirilgan 22.4 litr normal sharoitda kislorodda yongan. Biz masalan shart bo'yicha aralashmani 10 litr deyapti. 10 litrda qancha deb hisoblaysizlar? 10 ni ko'paytirasizlar. Birinchi 6 ni 22.4 ga ko'paytirib olinglar. Necha kelib chiqadi? 60 chiqar ekan. Ha, javob 60 chiqdimi? 60 litr kelib chiqar ekan. Demak, bolalar, Keyin shu 20 60 litrimiz 20%, 100% bo'lganda qancha deb hisoblaymiz? Chunki havo tarkibida necha foiz bor? Kislorod 300. 20% bor. Demak, 20% kislorod. 300 bo'ladi. Javobimiz C javob. Keyingisi 37. 11 gram propenning to'la yonish uchun qancha litr kislorod kerak? Propen S3H6. Yonganda karbonat anglit mana suvni hosil qilib berdim. Reaksiyani o'zingizlar tenglanglar. Bularga 3 tadan bo'ladi-da, karbonat anglitga ham suvga. 4,5. 4.5. Xo'p, 44 gram uchun 4.5 ni ko'paytiraman 22.4 litrga, chunki koeffitsient 4,5 ga teng. 11 gramida qancha deb hisoblaysizlar? Dastlab 4,5 ni 22.4 ga ko'paytirasizlar. Chiqqan javobni 11 ga ko'paytirib 44 ga bo'lasizlar.
Necha chiqdi? Yigirma besh butun ikki chiqyapti. Javob yo'qmi? Ustoz 44 emas 42 bo'ladi propenomatsiyasi. 42 da. Uzr. 11 ga to'g'irlab 44 olibman, uzr. 26 4 chiqarkan endi. 26 yu 4 javob olagan demak. Siz javobga To'rt. to'g'ri kelar ekan. Seja. Demak, oxirgisi 1 litr alkal yondirilganda 6 litr karbonangidrid, ya'ni o'zaro to'rt oksidi hosil bo'lsa, reaksiya qatnashgan alkal va kislorod atom hajmlari nisbatini aniqlaydilar. Bolalar 1 litr uchun 6 litr bo'lsa, alkal yana 1 litr uchun 6 litr karbonangid hosil bo'lgan. Demak, karbonangid yoniga 6 koeffitsient berib ishlasak bo'laveradi. Demak, dastlabki alkenimiz C6H12 nima edi? Geksen bo'lgan deb ishlaysizlar. Javob aniq chiqadi. Reaksiyani yondirasizlarda, karbonangid suv qo'yasizlar. Yondirganinglarda kislorod yoniga koeffitsient necha tushgan bo'lsa, alkenni 1 litr olsanglar, kislorod shuncha bo'ladi. Demak, mana shular nisbatini topib qo'ysizlar, bu ABCDdan qaysidir javob chiqadi. Tushundinglarmi? Oson savol. O'chirib yurmadim, shunchaki oldindan aytib qo'ydim.